Faberlic kompaniyasi deganda yo'q, qilolmayman deb qochayotgan qizlarimiz, bu videoyimni ko'rganinglardan keyin aniq bizani komandamizda ishlashni xohlaysizlar. Faberlic kompaniyasida o'zi nimalar sotilarkin, qiziqib ko'rganmisizlar? Bu Faberlic kompaniyasini katalogi. Bizda har doim a'zo bo'ladigan yangi hamkorlarimiz uchun har xil sovg'alar bo'ladi. Bu o'tgan katalogimizni подарка si, qo'shiladigan qizlarimiz uchun uyingiz uchun kerak bo'ladigan порошок, salfetkalar tekinga подарка ga beriladi. Hozirgi katalogimizda atir sovg'aga qo'yilgan. Keyingi katalogimizda моющих средства lar подарка ga beriladi. Xullas, bizani katalogimizda har doim yangi qo'shiladigan hamkorlarimiz обязательно mana bu katalogimizdan 10 000dan ortiq mahsulot bor va bu mahsulotni siz ichki narxida, ya'ni 20% chegirmada olasiz hamda katalogimizni orqasida qo'yilgan sovg'amizni tekinga olasiz. Bunaqa imkoniyat hech qayerda yo'q. Siz Faberlic kompaniyasiga ozgina marketingi hamda siz uchun beriladigan imkoniyatlarga bir qiziqib ko'rishingiz kerak. Mana, masalan, siz bozorda bir shampun olasiz borganingizda bir oyda bir гель для душ olasiz, sovun olasiz, тоналка olasiz, atir olasiz, o'zingiz uchun kalsiylar, masalan, immunitet ko'taruvchi mahsulotlar ichishingiz mumkin, gazingiz qozoningizni oqartiruvchi порошок, моющих средства lar, tish pasta, qo'l krem, xullas, dezodorantdan tortib bizada hamma mahsulotni topishingiz mumkin. Faberlic kompaniyasida judayam ko'p mahsulot hamda judayam arzon narxda. Ho'p, endi Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lib biznes qilaman degan qizlarimiz uchun ozginagina hisob kitob qilib beraman. Siz Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lib 300 000 so'mlik заказ ursangiz, sizga kamida 15 ta mahsulotimiz keladi va 300 000 mahsulotni siz 20% chegirmada 260 000 so'mga olasiz. Hozirni o'zida siz 40 000 so'm foydaga kirdingiz. 15 ta mahsulotimizni endi har bittasidan 20 000 so'mdan foyda qo'yib sotganingizda 300 000 so'm pul qilasiz, to'g'rimi? Уже siz 15 ta mahsulotimizni 20 000dan foyda qo'yganingizda foydasini o'zi 300 000 so'm. Ana endi sizga katalogimiz orqasidagi sovg'a tekinga keladi. Bu sovg'amizni siz kamida 150 000ga sotasiz. Qarabsizki, hozir siz 150 000 plyus 300 000 plyus 40 000 so'm, 490 000 so'm foydadasiz. Tikkan 300 000 so'm pulingiz 490 000 foydasi bilan 790 000ga aylanib o'zingizga qaytib keladi. Faberlic kompaniyasida sotuv qilishdan qo'rqmang, chunki bizda hammasi sifatli, halol va kunlik uyimizga ishlatadigan, o'zimiz uchun ishlatadigan mahsulotlarni topishingiz mumkin. Sizni Faberlic kompaniyasida kutib qolaman.